Assalomu alaykum dehqon aka kunni kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun mana 20-yanvar sanasida kelasi yilga tayyor bo'lgan ko'chatlarimizga amafos ko'rishlar mumkin, 610 ming so'm bo'ladi. Rossiyskiy и super fosfat 200 ming so'm. Dorilarini aralashtirgan holatda solishni boshladik. Pauza qilib turing. Xudo xohlasa, bularimiz olma bexi bo'ladi. Xudo xohlasa, yomg'ir qorlarda zo'r shuni ozuqa olib turib, ya'ni elga baquvvat ko'chat bo'ladi. Inshaalloh shu holatda solamiz. Video yoqqan bo'lsa, mehnatlarga bittadan like bosib qo'ying, aziz obunachilar. Bosing do'stim. Assalomu alaykum dehqon aka kunni kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun mana 20-yanvar sanasida kelasi yilga tayyor bo'lgan ko'chatlarimizga amafos ko'rishlar mumkin, 610 ming so'm bo'ladi. Rossiyskiy и super fosfat 200 ming so'm. Dorilarini aralashtirgan holatda solishni boshladik. Pauza qilib turing. Xudo xohlasa, bularimiz olma bexi bo'ladi. Xudo xohlasa, yomg'ir qorlarda zo'r shuni ozuqa olib turib, ya'ni elga baquvvat ko'chat bo'ladi. Inshaalloh shu holatda solamiz. Video yoqqan bo'lsa, mehnatlarga bittadan like bosib qo'ying, aziz obunachilar. Bosing do'stim.